Shunaqa tanishlar sizlarda ham bo'lsa kerak. Qilgan ishi o'ziga ta'sir qilmaydiganlar bor. Mana misol, yeb turib semirmaydiganlar bor. Bittasi men mana shunaqalardan. Oshqozonim Cobalt kapotidan katta. Og'iz vashi separator, чисто kombaynstr. Bitta joyda o'tirib qolsam, o'zimniki mayli, oldimdagilarni ham ovqatini tiqib tashlayman, so'ramasdan. Lekin semirmayman. Yana bitta oshnam bor, quyosh chiqsa semiraveradi. Bachcha paytidan beri parhez tutadi. Shunaqa ko'p meva-cheva, sabzavot, o't o'lan yeydi haligi bola, mol ham unchalik yemaydi. Yaqinda ozamamikinda beda ham yeb yurdida. Lekin semiraveradi shu quyosh chiqsa. Bitta oshnam 8 oydan beri zalga chiqadi. 8 oy. Ne qaraymanda, o'zi sen VPNing yonib olmaganmi? Sen тренировка qilib kimdir качка bo'lib ketmayaptimi? Uyda o'tirib просто так. Birovni o'rniga тренировка qilmayapsan, qanday qilib shu paytgacha bir результат olmaydi deymanda. Bunaqa odamlar ko'p ekan. Men misol Instagramda ko'rib qolasan, hali qizlar kosmetikamga oyiga 3000 dollar ishlataman deydi. Nega qarayman? Bu qiz oldin birga bo'lganmikin deymanda. 3000 dollar ishlatish uchun bilmayman endi qanaqa bo'lishga. 3000 dollar peshonasiga yopishtirib olsa ham xunuk ko'rinmasa kerak. Hech kim, to'g'rimi?